opamlar xudo xolasa Samarqanddan kelib 2.1 mingga Maxi Yazinning o'zlariga xarid qilyaptilar. Opa, kachisi narxlari qanaqa? O'ziga ma'qul keldimi? Juda ham ma'qul keldi. Birinchi marta emas, o'tgan yili palto olgandik. O'shaning uchun eshitishimiz zahoti chopib keldik. Juda ham chiroyli. Videoda boshqacha, hayotda bundan ham chiroyli. Umuman hech qanaqa nimasi yo'q. Ajdaniyadan ham ortiqroq ekan chiroyli. Sizlar ham tezroq kelib olinglar, soni kam qolyapti. Qaysi mahalladan keldingiz opa? Mahalla. Intifoda. Ittifoqdan kelibdilar. Opani o'zlariga mashina olib ketyaptilar. 90 santimetrli vazningizni olib ketyaptilar. Skidkada 2.1 qo'yilgan edi. Yoqdimi? Yo'q, zo'r ekan. Narxlarni shu 2.1 olib ketyaptilar. Sog' bo'ling. Tepasida o'tirib ahvolim. Onam bilan nevaralariga mana shu vazningizni olib beryaptilar kechasi. Keldingizmi? Adashtirib yuborman. Uzr, men bor. Kelinlarga olib berayotgan ekanlar. Mana chiroyli bo'lgan vazningizni olib ketyaptilar. Maladojni juda ham chiroyli turibdi. Yoqdimi o'zingizga ham? Xudo xolasa mashina olib ketyaptilar. 2.1 mingga oldinglar, skidkada. 2.1 ming skidkada. Opamlar o'zlariga mana shu Lituchi modelimizni olib ketyaptilar. Uzunligi 90 santimetrli bo'ladi. Qizingiz bilan keldingizmi? Kim bilan keldingiz? Qizim bilan keldim. Qaysi mahalladan keldingiz opa? G'anan Samovdan. Xudo xolasa shu mahalladan kelibdilar. Sizlarga mana shu vazningizni olib ketyaptilar. Skidga qo'yilgan edi. 2.1 mingdan olib ketyaptilar. Yaxshiliki. Rahmat. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Onam bilan Yunusoboddan to'g'ri mashaqqa kelib, mashina olib ketyaptilar. Skidga qo'yilgan. Yunusoboddan keldingizmi? Skidkada oldingizmi? Yoqdimi? Gapiravering, bemalol. Xudo xolasa kim olib beryapti buni ona? Qizim olib beryapti. Qizlari kelib, mana shu chiroyli bo'lgan vazningizni olib beryaptilar. Qo'llari Lituchi. Bundoq bitta qo'lingizni ko'tarib bering. Modeli mana shu chiroyli. Harakat qilganda bunaqa qiynalmagan zo'r fason. Yaxshi ekan ona, sog' bo'ling, salomat bo'ling. Skidkada 2.1 mingga olib ketyaptilar. Xo'p, rahmat. Bu Imperiya do'konida katta skidka bo'libdi. Mana mijozlarimiz opa singil ekanlar. Narigi do'konimizda o'zlariga skidkada vazning xarid qilibdilar. Palto do'konimizdan o'zlariga $190 skidkaga tushgan alikanturimiz xarid qildilar. Hali opa narxlari skidkali yaxshimi? Rahmat. Yoqdi. Balki topinglar. Sog' bo'linglar, yaxshi kunlar. Yana do'konimizda kutamiz sizlarni, xudo xolasa. Xolamlar xudo xolasa o'zlariga skidkada mana shu vaznning xarid qildilar. Hop, Yarashibdimi? Sizlar ham olinglar. Rosa chiroylilari ko'p ekan. Mana skidkada sotishyapti, baraka topsin. o'ziga ma'qul keldimi xola? Narxlari, kachsolari? Rahmat, baraka topinglar. Sog' bo'ling, yaxshiliking. Rahmat. Sinimizni onalariga mana shu chiroyli bo'lgan vaznimizni olib ketyaptilar. So'g'at orqasidan buni berar ekanlar. Uzunligi 120 santimetrli. Yoqalariga yaxlab markalar qo'yilgan. Yoqdimi? Bugun berasizmi endi? Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Yaxshilik topshiring. Onam bilan yengilroq hozirgi havoga kiyishga nimcha ko'raman deb kelgan ekanlar. Buni kiyib ko'rdilar, yoqib qoldi bu narsa ham. Xudo xolasa sinlarni ham olib kelmoqchi ekanlar. 130 talik chorniy brilliant, yoqalari Chanel qilingan. Yoqdimi opa? Bu bilan ko'rdingizmi? Yarashdimi? Yaxshi kunlaringiz xizmat qilsin. Opa singili kelib qolishdi. Bittasi Sabohatmidi? Sabohat opa, bittasi Sanoat opa kelibdilar. Xudo xolasa chiroyli bo'lgan vaznlarni olishyapti, bir xil bo'lib. Uzunligi 120 santimetrli bo'ladi, yoqalariga norka qo'yilgan. Qaysi mahalladan keldinglar? Majnuntol mahalla. Sizchi? Bitta joyda turmaysizlarmi? Fayzoboddan. Bittalar Fayzobod turagan, bittasi Majnuntol taraf turaganda. Xudo xolasa chiroyli bo'lgan vaznlarimizni olib ketishyapti. Yana uchinchisini olishyapti, ular tushmayman dedilar videoga. Ularning ismlari nima edi? Sevar ham tushmasa kerak. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Yaxshi kiyib yuringlar opa. Rahmat, Allohim. Sizlarga ham rahmat. Kelinglar. Juda ham narsalari yaxshi. Tavsiya qilasizmi? Gap bo'lishi mumkin emas. Juda ham yaxshi, hamma narsasi toza. Juda ham yaxshi. Kelinglar. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Sog' Rahmat. bo'linglar. Kim olib beryapti endi ona buni tezligini? Qizlari kelib mana shu chiroyli vaznni olib beryaptilar. Uzunligi 120 santimetrli bo'ladi. Juda ham zo'r. Qishda endi mazza qilib keldi, issiqini qilib. Yoqdimi o'zingizga ham? Ona? Qaysi mahalladan keldingiz? Yunusobod mahallasidan kelibdi. Mana shu vazningizni olib ketyaptilar. Yaxshiliki. Kelinlar o'zlariga mana shu chiroyli bo'lgan vaznimizni olib ketyaptilar. Uzunligi 90 santimetrli, qo'llari Lituchi model. Bitta qo'lini ko'tarib bering. Model mana shu chiroyli model, oversize ketaveradi. O'g'lingiz olib berdilarmi, o'zingiz olasizmi? O'g'lim.
Xudo xohlasa o'g'illarim bilan kelib mashina olib berishyapti. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Yaxshilik qiling.